Suygan narsalaringizdan ehson qilmaguningizgacha sira yaxshilikka erisha olmaysizlar. Nimaiki ehson qilsangiz, albatta Alloh uni biluvchidir. Oli Imron surasi 92-oyat. Yanvar kuni uyimiz yonib ketdi. Pajarniylar kelib 5ta pajarnik kepti. O'chirish olmadi. Videolar turibdi. Videolari turibdi. Men o'zi saxirim bor. Kasal bo'lib skoriy bilan bo'lganman. Qo'shinlar videoga olib tashlashibdi. Videoga oladigan ahvolda emasdim. Uyim ichida nima bo'lsa hamma narsa yongan. Bu yerda o'choqda qizim bilan navaram ovqat qilgan. Ovqat pishirib olib kiraman deb nima qilsa svet o'chgandi. Birdaniga svet 300 ga chiqib ketgan yarki bo'lib. Shu paytda uyda zamikanya bo'lgan. Zamikanya bo'lib, ular bilmaganda eshikni ochgandan havo kirganda uy portlab ketgan. Qo'lidagi ovqatini ham tashlab ikkala navaram bilan qizim qochib chiqqan, anaqa chaqirishgan, qo'shinlar chaqirishgan, pajarnik kelgan, pajarnik chaqirishgan. O'chira olmagan, yonib turibdi. Mana shu ustimizdagi kiyim bilan qoldik. Men kevaman, adasi ham biz ham yo'q edik. Men nalog to'lagani ketgandim, hamma dokumentlarni olib. Nalog to'lagani boruvdim, nalog hali erta kepsiz. Fevralda keling degan uchun kevamiz bizaga telefon qilyapti qo'shinlar uyingiz pajar bo'ldi deb. Men o'yladim bunaqa bo'lmagandir deb. Kelsak uylar yonibdi, pajarnikda suv yo'q, kulib o'tiribdi. Qarasak hamma yo'q, yonib tugadi, hech narsa qolmadi. Boradigan joyimiz yo'q. Hozir bir xonali obshita berishgan, 6 kishimiz, hammasi katta-katta sig'mayapmiz. U xona ham zamoglari buzuq, bir anaqa yashab bo'lmaydigan xona ekan. Bir qo'shnim borib, o'zim yordam beraman deb remont qilib beryapti. Просто oqlab, освежитель qilib beraman dedi. O'sha yerda polda yotdik. Chunki hamma narsamiz kuyib ketgan. Uni ko'rganlar, yaxshi odamlar, Allohdan yedigan odamlar. Bittasi ko'rpacha beryapti, bittasi ustimizga kurtka berdi, bittasi naska berdi, kiyimlar, hech narsamiz, absolyutni mana ko'ringlar ahvoli, hech narsamiz qolmagan. 4ta devor. 4ta devor qolgan, boshqa hech narsa qolmagan. Boradigan joyimiz yo'q. Qishi kunida kimkiga borasiz? Har oy to'laydigan vekup deydimi? Mashina, o'sha mashina ichida yotib er-xotin muzlab qoldik biz sovuqda. Adiyolni solib o'sha yerda ikkalamiz yotdik mashinada. Bolalarim sig'mayapti. Obshitada bir xona bergan, boshqa xona yo'q. Absolyutni yo'q deyapti. Mana bu yerim zalida, bu yer koridor, mana bu yerda shkafla idishlarim turardi. Men bu yerda gaz plitam bordi. Asar qolmagan. Pajar nimaga kerak bu pajar? Shunaqa payt yordam bermasa qarang. Bu bitta narsam olib chiqib bera olmadim. Bir narsam qolmadi. Mayli, qo'ying, odamdan xudo o'zi asrasin. Alloh mehribon ekan. Shuncha odam pul olib ishlayapti pajarni. Nimaga kerak davlat pajarni? Suvi yo'q. U yanib bo'lgan, keladi, ikkitasi suv bor, uchtasi suv yo'q. Xalqusidan pul olib yeb yotibdi-ku ular. Mayli, hech kim aytmadi. Bitta qolmadi u keyin o'chdi. O'zi yani bizi o'chsa pajar nima kerak? Bitta olib chiqolmasak. Mayli, men qizimga sandiqda seplar turadi, kiyim ketgan narsalar bor. Hammas kuyib yo'qolib ketdi. Ko'rdingizmi? Bitta narsam yo'q. Bitta televizor bor edi. Katalogga yetadigan ko'rpa tushaylarim bor edi. Qizga sep bo'lgan. Qizim 2-chi etajda. Mana lesnis ahvoli. 2-chi etajga chiqa olmaymiz endi. 2-chi etajda
Kızım sepler vardı, kiyimleri, hamma nasıl. 97 yıl turmuşka çıkmagan kızım var. Uşenge yıkkan nasalarımız vardı. Yığlamayın, Allah hamişe bizi oradan verirdi. Mana indi pajarniyini bize yordan bergeni uçurup op çıkan narsası maşı, yaroqsız narsı. Na bir tagingizga sog' bo'ladi, na bir ishlatib bo'ladi, foydalanib bo'lmaydigan narsa olib chiqib tashalgan bo'ldi. Mana qish kunida, sovuq kunida shunaqa bo'ldi, endi Alloh sinovi. Bolalarim hammasi tirikligiga alhamdulillah deyman, lekin qish kunida boradigan joyimiz yo'q, hammamiz kiyimimiz, ustimizda turgan kiyim bilan qoldik, na ko'rpacha, na boshqa hech narsamiz qolmadi, boradigan joyimiz ham yo'q. Qo'linglardan kelsa, kim qancha o'zini indiqasdan chiqib yordam bersanglar, Alloh roziligi uchun. Mana qish sovuq kunida bolalarim ko'chada qolib ketdi. Bittamiz sig'sak, bittamiz sig'maymiz. Shunga iloji bo'lsa qo'linglardan kelgancha kim qancha nima qilsa ham mayli. Alloh rozi bo'lsin hammalardan. Alloh roziligi uchun iltimos. Yordam beringlar, iloji bo'lsa uylarimizni tiklab olinglar.